Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz o'zbek adabiyotining YouTube namoyandalari Abdurauf Fitrat hamda Cho'lpon ijodi bilan tanishamiz. Darsimizni avvalida aytib o'tishim kerakki, Cho'lpon buyuk shoir, nosir, yozuvchi va shu bilan birga publitsist hisoblanadi. O'zbek adabiyotining yuksalishiga, jahon adabiyoti namunalari qatoriga o'zining munosib hissasini qo'shgan ajoyib asarlari bilan munosib hissasini qo'shgan hisoblanadi. O'zbek adabiyotining buyuk darg'alari qatorida biz Abdurauf Fitratni, Abdulla Qodiriyni, Mahmudxo'ja Behbudiyni aytishimiz mumkin. Bular o'zbek adabiyotining rivojlanishiga o'zining munosib hissasini qo'shgan. Bugungi mavzuimizda biz Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon hamda Abdurauf Fitrat ijodi bilan tanishamiz va ularning ijodi, ijodiy merosi bugungi kunga qadar o'qilib kelayotgan buyuk asarlari bilan tanishib o'tamiz. Abdurauf Fitrat o'zbek adabiyotining yetuk namoyandalaridan biri. Bilamizki, Abdurauf Fitrat jadid fikrchilik faoliyatining yetuk namoyandalaridan hisoblangan, o'zining asarlari orqali bir qator maqolalari orqali adabiyotimizga yangi fikr, hurf-fikrlilikni olib kelgan. O'zbek adabiyotining yana bitta Fitrat o'zining ajoyib asarlari orqali o'zbek adabiyotining yuksalishiga, rivojlanishiga munosib hissasini qo'shgan. Mana shunday asarlardan munozara asari, sayha to'plami, ya'ni chorlov, nara nomi bilan fors tilida nashr etilgan. Bundan tashqari uning Rahbari Najot, Tarixi Islom asarlari Turkiyada tahsil paytida yozilgan. Uning eng mashhur asarlaridan biri munozara asari hisoblanadi. Bundan tashqari 1910-yilda nashr etilgan Sayha hamda Sayyoh Hind asarlari Istanbulda bosilib chiqqan. Bu asarlar orqali o'zbek adabiyotining rivojlanishiga, o'zbek xalqini o'sha davrlarda hurf-fikrlilikka, yangilik olib kirishga o'zining munosib hissasini qo'shgan. Bundan tashqari o'zbek ko'plab asarlari orqali va sahna asarlari orqali ham bir qator yangi ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Jumladan Begijon Asyon, Qon, Abo Muslim, Temur Sag'anasi, O'g'izxon pesalari o'zbek dramaturgiyasiga o'zining munosib hissasini qo'shgan asarlar hisoblanadi. Lekin To'lqin opera librettasi bizgacha yetib kelmagan. Bu 1934-yilda yozilgan. 1920-yilda yozilgan Chin sevish, Hind ixtilochilari 1923-yilda yozilgan asarlari va eng yaxshi dramalardan Abilfayzxon dramasi bugungi kunda o'zbek adabiyotining yorqin namunalaridan hisoblanadi. Hattoki bu asarlar jahon adabiyoti namunalari qatorida o'zining munosib o'rnini egallagan. Biz Abdurauf Fitrat haqida gapirganda albatta uning ijtimoiy publitsistika sohasiga, umuman publitsistika sohasiga munosib hissasini qo'shganligi haqida ham alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Jumladan 1914-16-yillarda yozilgan Rahbari Najot, ya'ni Najot yo'li, shu yillarda yozilgan bir qator asarlari, masalan, O'qu, Sharq siyosati kabi ko'plab publitsistik asarlarida, tarixiy asarlarida aynan o'sha davr bilan bog'liq, o'sha xalq hayoti, xalqning o'sha ilmga bo'lgan qiziqishi, intilishlari va xalqning o'sha ilm olish uchun kerak bo'lgan barcha ma'lumotlarni kiritib o'tadi. Uning 1917-20-yillarda yaratilgan O'quv, Sharq siyosati, Yig'li Islom, 1925-yilda yozilgan Muxtori Islom tarixi singari asarlari o'sha davrlarda nashr etilgan. Biz aytishimiz kerak bo'lgan Rahbari Najot risolasida tafsir, hadis, fiqh, kalom ilmlari, shuningdek lisoniy, falsafiy, dunyoviy ilmlar to'g'risida aniq tasavvurlar beriladi. Ayniqsa axloq, odob to'g'risida, fikr to'g'risida, hurf-fikrlilik, yangi fikr kabi ko'plab o'sha axloq tarbiyasiga oid bo'lgan falsafiy, estetik qarashlarni ilgari suradi. Fitratning oila risolasida oilaning jamiyat hamda inson hayotidagi roli, oila a'zolarining huquqiy me'yorlarini belgilashga qaratilgan bir qator juda yaxshi fikrlar bayon etilgan. Biz o'zbek adabiyotining yana bir yorqin namoyandasi
Чолпон ijodiga to'xtalishimiz mumkin. Чолпон o'zbek adabiyotining o'sha 19-asrning 90-yillari, ya'ni 20-asrning boshlarida, 19-asrning oxirlarida ijod etgan buyuk namoyandalardan hisoblanadi. Чолпон ijodi haqida to'xtalganda albatta uning o'sha she'rlarida xalqimizni Чолпон ijodi haqida to'xtalganimizda albatta o'zbek xalqini Туркстан халқыны хұрфікірлерікке, ватан ерке, азатлеге, ватан үчін өз ерке, өз күрі, ерке үчін. Өзбек әдәбиятының яна бір намайындалардан бірі Абдулхамид Чолпон. Чолпон ijodi haqida to'xtalganimizda albatta uning o'sha kecha va kunduz romaniga to'xtalib o'tish joizdir. 19-asrning oxirlarida ijod etgan buyuk shoir, adib. Публицист Абдулхамид Чолпон ijodi bugungi kunda o'zbek adabiyoti namoyandalari tomonidan o'rganilmoqda, tadqiq etilmoqda. Uning bir qator asarlari, yozgan she'rlarida o'sha vatan erki, ozodligi, vatanni sevish, uni ko'z qorachig'idek ardoqlash kabi ko'plab g'oyalar bilan sug'orilgan. Biz Чолпон ijodiga nazar tashlar ekanmiz, albatta uning kecha va kunduz asariga to'xtalib o'tishimiz joizdir. Kecha va kunduz asari o'zbek adabiyotining eng yorqin namunalaridan, durdonalaridan hisoblanadi. Чолпонning bir qator she'rlarida xalqimizni xurfikrlilikka, vatanni sevishga, vatan erkini, ozodligini ardoqlashga, vatan uchun yonib yashashga chorlagan. Uning xalq, kurash kabi bir qator she'rlarida aynan o'sha vatanni sevish kabi g'oyalar ilgari surilgan. Чолпон ijodiga to'xtalganimizda uning bir qator asarlariga to'xtalib o'tishimiz joizdir. Чолпонning Sadoy Turkiston gazetasidagi dastlabki o'sha turkistonlik qardoshlarimizga nomli she'ri. Shu bilan birga Qurboni jaholat, Doktor Muhammad Diyor hikoyalari, Adabiyot Nadur maqolalari o'sha davrning eng mashhur yozilgan durdonalardan hisoblangan. Bugungi kunda ushbu yozilgan asarlar, she'rlar xalqimiz tomonidan sevib mutolaa qilinmoqda. Ayniqsa Чолпонning ilmiy kengash, Chig'atoy gurungi, Nashri Ma'rif tashkilotlari hamda To'ron teatrida adabiy, ilmiy, ma'rifiy ishlar bilan mashg'ul bo'lganligi haqida ham sizlarga ma'lumot berib o'tishim joizdir. Чолпонning adabiy merosi haqida to'xtalganimiz albatta uning she'riyati, nasriy asarlari, dramaturgiyasi, publitsistik asarlari, adabiy tanqidiy maqolalari hamda bir qator tarjimalardan iborat ekanligini ta'kidlab o'tishim joizdir. Чолпонni 1922-yilda nashr etilgan Uyg'onish, Buloqlar, Tong sirlari, Soz, Go'zal, Sezgi kabi ko'plab she'rlari hamda she'riy to'plamlari, Xalq, Vijdon erki, Kishan kabi she'rlari o'zbek adabiyotining eng yorqin namunalaridan hisoblanadi. Чолпон ijodi haqida gapirganimizda albatta uning Go'zal nomli she'rini aytib o'tish joizdir. Qorong'u kechada ko'kka ko'z tikib, eng yorug' yulduzdan seni so'rayman. O'l yulduz uyalib boshini egib aytadir. Men uni tushda ko'raman. Tushimda ko'rganda shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Albatta, Чолпон haqida gapirganimizda uning nasriy ijodiga ham to'xtalib o'tamiz. Чолпонning yo'l estaligi va vayronalar orasidan ochirk hamda publitsistik maqolalari, shu bilan birga kecha va kunduz romani asarlarini ta'kidlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Чолпонning bir qator asarlarida, bir qator she'rlarida vatan erkini, ozodligini madh etadi. Чолпон she'rlarining g'oyasi nihoyatda nafis, teran, xalqchil, shu bilan birga xalq hayotini oddiy sodda tilda xalqchil tasvir etadi. Falsafiy mushohadalar orqali insonni vatan sevishga, ozodlikka, vatan erki uchun yonib kuyib yashashga undaydi. Чолпонning bir qator sahna asarlari ham bor. Jumladan Temirchi, Gunoh, Cho'rining isyoni, Yorqinoy, Halil Farang kabi ko'plab asarlari ham bugungi kunda sahna asarlari sifatida xalqimiz tomonidan sevib mutolaa qilinmoqda.
Чулпонни мақолаларга тоқталадиган бўлсак, унинг адабиёт надир. Мухтарам ёзувчиларимизга, шу билан бирга, бир қатор театр ҳамда мусиқа санъати билан боғлиқ бўлган асарлар ҳам таъкидлаб ўтишимиз керакдир. Чулпоннинг ижодига тўхталганимизда уни худди шу тартибда гуруҳлашимиз мумкин. Чулпоннинг ширий тўпламлари, Чулпоннинг ўзбек наср ижодига салмоқли қўшган буюк асарлари ҳамда Чулпоннинг бошқа рус, чет ел адиблари асарларини тарҷималари билан шуғулланган, яъни тарҷима асарлари билан таништириб ўтишимиз мумкин. Чулпон нафақат шоир, носир, ёзувчи, шу билан бирга Чулпон тарҷима соҳаси ҳам ўзининг муносиб ҳиссасини қўшган. Чулпон Пушкиннинг Дубровский асарини, Борис Годунов асарларини ўзбек тилига тарҷима қилган, Горкийнинг Она романини, Готсининг Малика Трондот, Шекспирнинг Хамлет асарларини ўзбек тилига моҳирона тарҷима қилган. Унинг тарҷималари орқали биз бу асарларни ўзбек тилида соф ҳолда ўқишимиз мумкин. Албатта Чулпоннинг барча асарларида ўша давр билан боғлиқ бўлган бутун инсон учун ўзбек халқ биз ўзбек адабиётининг буюк намоёндалари бугунги кунда Чулпон, Абдулҳамид Сулаймон ўғли Чулпон, Абдурав Фитрат ҳақида гапирганимизда унинг асарларига ўз диққатимизни қаратамиз. Орамизда ҳеч бир китобхон йўқки, Чулпонни кеча ва кундуз асарини, Фитрат асарларини, шеърларини мутолаа қилмаган бўлса. Албатта, бу асарларни ўқишдан мақсад биз буюк боболаримиз қолдирган мерос, ватанни севиш, уни ардоқлаш, кўз қорачиғидек асраш, ватан учун ёниб яшаш, ҳаттоки ватан учун ўз жонидан кечиш каби ғоияларни асарларга сингдирганлигини англиямиз, ўқиймиз. Биз айтмоқчимизки, мана бугунги кунда буюк адибларимиз ижодини билан танишишдан мақсад президентимиз томонидан қўйилган ҳар бир қилинаётган олға қадамлар, ҳар бир қилинаётган ишлар албатта ёшларга мана шундай буюк алломалар, буюк адибларимиз тарихимизда ўзбек халқининг мана шундай шонли тарихини кўкларга кўтарган буюк адиблар борлигини билишимиз учундир. Биз мана шундай асарларни ўқир эканмиз, келгусида худди мана шундай боболаримиз каби, ёзу мана шундай адибларимиз каби ватан учун ўзимизни бор кучимизни, меҳнатимизни, ғайратимизни кўрсатишимиз, ватан учун фидоий бўлиб хизмат қилишимизга ундашимизни кўрсатади. Эътиборингиз учун раҳмат.